Anas ibn Malik Hazret Peygamberimizge bir sual verdiler. Metes sa'atu ya Resulallah? Kıyamet kaçan boladı ey Allah'ın Resulü? Deb sual verdiler. Bu verilgen savaldan hemme eşittirgen idi. Hazret Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Anas ibn Malik'e karab, radıyallahu anhum'a karab. Ey çümegür Anas, nima qiyomatga tayyorgarchiliging borki, uni qachon ekanligini so'rab qolding. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Ya Rasululloh, menku ibodatimni barchani qatorida qilaman, hamma qatori namoz o'qiyman, roza tutaman, boshqa ibodatlarni qilaman, birardan birovdan birorta bir ortiqcha yerim yo'q, ortiqcha joyim yo'q. Lekin qiyomatni so'rashimning sababi ya Rasululloh, qiyomatda alg'ov dalg'ov bo'lar ekan, qiyomatda do'st-do'stidan qochar ekan, ota boladan, bola onadan qochar ekan, qo'ni qo'shni bir-biridan qochar ekan. Ona ana shunaqangi kunlarda sizni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman, sizdan ajrab qolishdan qo'rqaman. Anas ibn Malik shunaqa zot ekanlarki, payg'ambarimiz orqalarida xuddi soyalariga o'xshab ergashib yurar ekanlar. Anas ibn Malik'ni ko'rsa sahobalar, Rasululloh kelar ekanlar deb o'ylashar ekan. Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Anas ibn Malik'e qarab dediler. Ente tekun ma'a men ahbabta dediler. Ente tekun ma'a men ahbabta. Ey Anas, dünyada kimni yaxshi ko'rsangiz qiyomatda o'sha bilan birga bo'lasiz dediler. Sahobalarni bunchalar xursand bo'lganlarini hech ham ko'rmagan edim. Hamma Rasulullohni yaxshi ko'rar ekan. Birodarlar, dunyoda kimni kim yaxshi ko'rsa, qiyomatda o'sha bilan birga bo'lar ekan. Ey Allohim, Rasulullohga yetkazgin, sahobalarga yetkazgin. Ul zoti bo barakotni Allohim shafoatlardan barchamizga nasib aylagin.